Ushbu loyiha Toshkent viloyati Mikrokredit bank Keles BXO Toshkent viloyati Toshkent tumani Istiqbol mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan. 1844-sonli konturga asosan yer maydonimizga kartoshka mahsulotlari ekilgan. Ushbu yer maydonimiz 10 gektarni, ya'ni uzunligi 600 metr, bo'yi esa 400 metrni tashkil etadi. Maydonda ekinimiz zamonaviy usullar bilan parvarish qilinib kelinmoqda. Ko'rib turganingizdek, hosilimizning yarmi ham yig'ishtirib olingan. Mahsulotimiz rivojlanib, hosil olish vaqtiga yetgunga qadar 120-150 kun davomiyligida bo'ladi. Bu jarayonda ekin sug'oriladi va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 16 nafar dehqon xo'jaliklari biriktirilgan. Har bir dehqon xo'jaligi uchun o'rtacha 34 sotixdan maydon to'g'ri keladi. Ushbu loyiha samarali amalga oshirish uchun Sardor yashil dalalari va Istiqbol kooperativi ishlab chiqarishi biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 14 tonna, umumiy miqdorda esa 100 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Kelajakda esa yanada maydonni kattalashtirish va shu orqali dehqon xo'jaliklarini rivojlantirishga ko'zda tutilgan.